Texnoshpazlar, bunaqasi hali bo'lmagan, O'zbekistonda yagona bitta telefon hech kimda yo'q, sotuvda ham mavjud emas va aynan mana shu telefonni Realme O'zbekiston kompaniyasi faqat Texnoplovga berishdi va men uni sizlarga sovg'a qilib yuboraman. Realme O'zbekiston, rahmat. Gap Naruto animesiga bag'ishlab chiqarilgan Realme GT Neo 3 telefoni haqida. 12 GB RAM xotirasi bilan MediaTek Dimensity 8100 protsessori o'rnatilgan bu yerda. RAM xotirasi esa bu telefonda agarda kerak bo'lib qolsa, yana 7 GB ga ko'paytirilishi mumkin. Ya'ni bitta telefonning ichida 19 GB RAM bor. Bu videoni ham mana shu telefonda montaj qilganmiz. Hazillashdim, unaqa emas. Qisqacha aytganda, bu o'yin uchun yaratilgan telefon va o'zi ham oddiy qutini ichida emas, mana mamnaqa manuskript ichida keladi. Ninjani manuskripti deyiladi bu. Agar bilmagan bo'lsangiz, Naruto animesining butun dunyoda millionlab muxlislari bor, agar milliardlab bo'lmasa. Shaxsan men va Fariz ham yoshligimizdan mana shu animeni muxlisimiz. Ya'ni O'zbekistonda ham bu animega qiziqadigan odamlar juda ham ko'p demoqchiman. Tushunmagan odamlar va uni yaxshilab ko'rmagan odamlar bu qanaqadir multfilm-ku deb yomonlashi mumkin yoki yosh bolalar narsasi deyishi mumkin, lekin aslida ancha muncha yosh katta odamlarga mana shu animeni boshidan oxirgacha ko'rgan tavsiya qilgan bo'lardim. Hattoki o'zim bolam paydo bo'lganda Naruto'ni unga ko'rsatganni harakat qilaman, chunki aynan shu anime odamlarning eng yaxshi tuyg'ularini va ijobiy xususiyatlarini namuna sifatida ko'rsatadi va odamni tarbiyalaydi. Masalan, qanday qiyinchiliklarga uchramasangiz ham maqsadingizdan voz kechmasdan taslim bo'lmaslikka o'rgatadi. Xullas, biz kabi muxlislar uchun bu telefon juda ham qimmatbaho ko'rinadi. Shu Naruto uslubida qilingani uchun. Masalan, mana Farizning birinchi taassurotlari. Hozir o'qinglar. Realme kollaboratsiya Naruto bilan GT Neo 3 telefonini Farizga ko'rsatamiz. Fariz esa Naruto'ni katta muxlisi. Lekin bu Fariz uchun emas, sizlar uchun. Sizlarga berib yuboriladi shu telefon. Bitta vipuskda. Hozir endi Fariz reaksiyasini ko'ramiz. Смотри, что это такое. Endi buni ochish payti ham keldi deb hisoblayman. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadul Abdullayevman, Fariz boss. Bu boshqa kinoku. YouTuberlar birlashamiz. Mayli, Naruto dunyosiga qaytamiz. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, bizga ham 100 ming ta obunachiga yetganimiz uchun kumush tugmasi yetib keldi YouTube'dan mukofot. Undan tashqari esa kanalimizga mana mana bu galochkani berishdi. Ismimizni oldi. O'zbekchada galochka nima bo'lardi o'zi? Xullas, tugmani maqtanish uchun 80 ming ta obunachiga ega bo'lgan teacher azamni oldiga boruvdim. Mana. Skoro zavoda yetamiz. Ты должен как сейчас слон вот так вот сделать. Mayli, mavzudan uzoqlashib ketdik, manuskriptni ochish payti keldi. Lekin to'g'risini aytsam, Fariz birinchi bo'lib sizlarni kutmasdan men bu manuskriptni ochib qo'ygan edi. Men unga to'sqinlik qilganini harakat qilganman. Ochmadim. Telefon chiqib ketmasin. Ochmadim. Lekin o'xshamadi. Mayli. Ahamiyat bersanglar, material charmdan qoplangan va mana bu tarafda mana qopqog'i bor. Qopqog'ini ochsangiz, telefonni cho'zish uchun kichkina temirchasi ham mavjud. Cho'zganimizdan keyin ko'radigan narsamiz hujjatlarni ustida Uzumaki klanining belgisi bor. Agar uni ochsak, ichida sim karta teshigini ochadigan temircha yashirilgan Bark qishlog'ining belgisi ko'rinishda yasalganini ko'ramiz. Mana bu esa telefonning o'zi. Hozir ochamiz, endi nolning Fariz ochib bo'lgandi hammasini. Shuning uchun mana ahamiyat bering. Bu hammasi yopishtirilmagan. Korpusni ichida ishlangan hammasi. Olov rangli joyi ham, qora joyi ham. Mana bular ham yopishtirilmagan. Ahamiyat bersangiz, kamera moduli ham yozuvlar bilan qoplangan va mana bu yerda xuddi mix qoqilgandek 3D rasmlar bor. Aslida bu shunchaki rasm.
махью бу ерда. Унан ташкары эсе, тагина карасак, бу ерда чехол бар, ва Наруто рангида ясалган куватлагич, 150 ваттлик. Ва унан ташкары кабель хам Наруто рангларда ясалган. Энди диққат. Mana shu telefon 15 daqiqa ichida 100% gacha to'ladi quvvati. Agarda quvvatlagichni ulasangiz bu yerga foizlar birma-bir to'layotganini o'z ko'zingiz bilan ko'rib turasiz. Har bir necha sekundda 1% to'ladi. Undan tashqari esa quvvat olayotgan paytida Naruto mavzusiga xos bo'lgan animatsiya ham paydo bo'ladi darrov ustida. Agarda telefonni yoqsak, wallpaper ham va menyudagi elementlar ham Naruto uslubida yasalganini ko'ramiz. O'zi Realme GT Neo 3 ning oddiy versiyasi ham juda kuchli telefon hisoblanadi. Endi juda emas, o'zining narxi uchun juda ham kuchli hisoblanadi. Chunki MediaTek Dimensity 8100 protsessori va 12 GB RAM xotirasi birgalikda AnTuTu testlarda 800 000 yaqin ball yig'ib beradi. Lekin aynan Naruto'lik versiyasini tasavvur qiling, o'yinlar bilan test qila olmadim. Nega desangiz, chunki Naruto versiya aynan Xitoy uchun chiqarilgan va qaysi o'yinlarni yozmasangiz ham hammasida ro'yxatdan o'tish uchun Xitoy telefon raqamini so'rayapti. Hattoki PUBG'da shuning uchun nima qilmasam ham o'yin o'yna olmadim bu telefonda. Tasavvur qiling. O'zbekistonda bittagina yagona bo'lib turib bu telefon o'yinlarni o'ynaganini sizga ruxsat bermaydi. Chunki siz Xitoymassiz. Yaxshi ham Xitoy tilini sal-pal bilar ekanman. Bo'lmasa, umuman nima qilish kerak ekanligini tushunmagan bo'lardim. Lekin oddiy GT Neo 3 da haliga Xitoylar uchun aynan chiqarilmagan GT Neo 3 da bemalol 90 Hz da PUBG ni yuqori grafikalarda o'ynasangiz bo'ladi va hammasi juda ham silliq ishlaydi. Mana masalan. Lekin agarda Realme ni boshqa bir telefonni olmoqchi bo'lsangiz, Realme 9i ham juda ham yaxshi variant. Uni Naruto versiyasiga qaraganda bemalol bozorda topa olasiz. Processor Snapdragon 680, 5000 mAh batareya va 50 megapiksellik kamera. O'yinlarni bemalol hammasini o'rtacha grafikalarda o'ynasangiz bo'ladi, chunki RAM xotirasini 7 GB gacha ko'paytirish imkoniyati bor bu yerda. Display esa 90 Hz lik, juda ham narxiga arziydigan apparat. Narxi esa taxminan $215 bozorda. Yana nima kerakligi bunaqa narx uchun, to'g'rimi? Agarda Naruto'ga qaytsak, bu yerda ham 50 megapiksellik kamera. Mana sizga asosiy kameraga olingan rasm va selfi rasm. Mana bu esa video. Ibrahim. Lekin to'g'risini aytsam, Naruto'ning haqiqiy muxlislari bu telefonni o'yin uchun emas, kamerasi uchun emas, shunchaki bu telefon Naruto'ning uslubida yasalgani uchun tutib yurgan tayyor deb hisoblayman. Tasavvur qiling-da, agarda masalan Cristiano Ronaldo'ni muxlisi bo'lsangiz va uning uslubida bir telefon yasalsa, albatta u telefonga munosabatingiz boshqacha bo'ladi keyin. Yoki masalan Fariz uslubida yasalsa, bu telefondan adashmasam dunyoda atigi 4000 tami chiqarilgan ekan. Hattoki Bentley avtomobillar dunyoda ko'proq. Aniq bilamanki, bir 10 yillardan keyin aynan mana shu Naruto telefonni ancha-muncha pulga sotsangiz bo'ladi kolleksionerlarga. Shuning uchun kimdir bu telefonni hozir konkursda yutib olsa, uni dabdalasini chiqarib yuborganini tavsiya qilmayman. Xullas, konkurs shartlari haqida ham gaplashsak bo'ladi shekilli. To'g'risini aytgan juda ham o'zimga qoldirgim kelyapti yoki hech bo'lmasa Farizga berib yuborgim kelyapti. Fariz o'zi ham o'ziga qoldirgisi kelyapti, lekin sizlarga sovg'a qilib yuboramiz baribir. Tasavvur qiling, atigi faqat sizda bo'ladi shu telefon, butun O'zbekistonda. Dunyoda ham atigi 4000 ta, tasavvur qiling. Va kimgadir emas, aynan Naruto'ning muxlislariga berib yuborgim kelyapti bu telefonni. Shuning uchun shartlar quyidagi. Technoplov YouTube kanaliga obuna bo'lasiz va Realme O'zbekistonning Instagram kanaliga obuna bo'lasiz. Ikkinchi shart esa video tagidagi izohlarda Naruto animesidan eng yaxshi ko'rgan qahramoningiz haqida yozib keting. YouTube'da aytgancha kimga obuna bo'lganingizni ochib qo'ying. Agar ochishni bilmasangiz, bizni Telegram kanalimizda hammasi yozilgan. Ikkinchidan esa izohlarda ham Instagram akkauntingizni yozib keting. Ana o'shanda biz darrov tekshira olamiz. Obuna bo'ldingizmi Realme O'zbekistonga yoki yo'qmi? Agar adashib ketgan bo'lsangiz, konkurs shartlarini yana bir marta videoning tagida to'liq yozib ketganmiz. Adashmanglar. Shartlar ham bunaqa telefon uchun murakkab emas deb hisoblayman, to'g'risini aytganda. Konkurs g'olibi 11 iyul kuni soat 19:00 da Technoplov live kanalining jonli efirida tanlanadi. Agarda jonli efirda ishtirok etgani ulgurmagan bo'lsangiz, hech qisi yo'q. Boshidan videoni ko'rib, kim g'olib bo'lgan ekanligini ko'rib olsangiz bo'ladi. Xo'sh, siz Technoplov kanal dedingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Va oxirgi aytadigan narsam Умаева Мушиндеру. Ты просто вот так вот. Завтра.
потом выходит. Река, который... Он просто там молот. Тасным будет нас тут новый декады. Раз, два, стой. Ютуберлер. Давай еще раз. По-моему, было, да? Раз, два, три. Нет, может, там прямо остановиться.